Mo'ykaga kirayotgandim. Bir ayol 3 ta farzandi bilan yugurib kelib, "Iltimos, mashinangizni yuvib beraylik" deganida hayron bo'lib qoldim. Ayol kishi bo'lib mashina yuvasiz. Majburmisiz? Nima bu? Nima bo'ldi? Jigar servis bo'lib qolgan. Topishimiz kerak. Bo'lachi? Farzandlari Dalam jigar servis bo'lib qolibdi. Mo'yka qilib turib $25,000 yig'ib olasizmi? Kuniga qancha topasizlar? 200-300. Tasavvur qiling, qanday qilib yosh ayol qisqa vaqt ichida $25,000 mablag' yig'ib erini operatsiya qildirishi mumkin. Qila olmaydi. Lekin sizlar bilan birga 10,000 so'm yoki 100,000 so'm tashab bu mablag'ni yig'ishimiz mumkin ekan. Videoga like bosing, istoriya qiling, komment yozing, videoni 10 ta saxiy insonlarga jo'nating. Ular bilan birga uylariga bordik, lekin qorinda 20 litr suv bilan yotgan erini ko'rib, to'g'risi g'alati bo'lib ketdi. Aka, nima bo'ldi? mana shunday ishiq ahvolda yotibdi. Kechalar bilan orqalari og'rib chiqadi. 1-2 marta suv ogizdik. Mo'ykada ishladim, madigarchilikda ishladim. Qo'ldan kelgancha pul yig'yapman, iloji bo'lmayapti. 3 ta voyaga yetmagan bolam bor. Ular yetim qolib ketishini xohlamayman. Mardikorchilikka chiqdim, bozorda arava topdim. Mo'ykaga chiqdim. Imkon yo'q. To'polmayapman. Do'stlar, hozir biz Andijon viloyati Oltinko'l tumanidamiz. Akamizning holatlari juda og'ir. O'zlari harakat qilishgan, mablag' yig'ishga imkoniyat bo'lmabdi. Do'stlar, umid qilamizki, mana shu bitta oilaga befarq bo'lmaysizlar.